Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ali Optim kanalining ashaddiy obunachilari. Akalar, bugungi to'rbosh zo'r sariq qo'ylarimizdan yetib kelgan. Xudo xohlasa, shular sizlarga chiroyli qilib obzor qilib beramiz. Undan oldin kanalga obuna bo'lib, like bosmagan, like tirsinlar, do'stlarim, qo'ylar bundan ham arzon, bundan ham sifatlilarni chiqarib berib turishga harakat qilamiz akalar. Xo'p, manzil Namangan tomon, Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Akalar, 4 dona qo'ylar qarang akalar, pulni yo'lida qilib beramiz, xudo xohlasa. Bizdan olgan odam baraka topadi. Xudo xohlasa, Mahmud shunaqa qo'ylardan menga yana 4 dona zo'ridan qilib ber degan akalarimizga ham qo'ylar sifatlilarini va qulay narxlarda chiqarib berib turishga harakat qilamiz. Qo'ylar qaranglar akalar, havas qilsa arziydi, qarang. Mashalloh, havas qilgan bilan like bosib qo'yinglar akalar, qiyin emas. Qo'ylar qaranglar. Bundan arzonini topa olmaysizlar akalar. Nomerlarimiz 93lik 492 29 33 qisqa raqamiga aloqaga chiqarasizlar akalar. Qo'ylar son cheklanmagan miqdorda. Qo'ylar qarang akalar, toza. Bitta arashani ham bor, zo'rdan. Qo'yni qaranglar akalar. Lakkasalar tashlab beriladi. Hop. Bitta olaman degan akalarimizga ham, 4 ta o'ynab olaman degan akalarimizga ham qo'ylarimizni tavsiya qilaveramiz akalar. Xudo xohlasa uyaltirmaydi qo'ylar akalar. Uyaltirmaydi. Mashalloh, qo'ylar. Orqadan qaranglar akalar. Uyingda qo'ying bormi degan akalarimizga ham bor ekan uyimda desizlar, xudo xohlasa uyaltirib qo'ymaydi bu qo'ylar. To'rtta olaman degan akalarimizga lakkasalar tashlab beriladi. Behijolat kelib, ammo onlayn savdomiz yo'q akalar. Tepasiga kelib, ko'rib, savdo qilib olib ketaverasizlar. Onlayn savdoda ish bitmaydi. Onlayn savdomizda ish bitmaydi akalar. Tepasiga kelib, ko'rib, savdolashib olib ketinglar. Xudo xohlasa bizda arzon chiqadi akalar. 4,5 million so'mdan ozmoz xayri bor. Akalar, hop, dastavkasi ichida. Hop, Toshkentgacha dastavkamiz bесплатный. Bundan u yog'i kelishilgan holatda uyushtirib beramiz. Xudo xohlasa qo'ylarni zo'rlarini chiqaramiz. Bizda arzoni.